Assalomu alaykum hammaga. Kanalimga xush kelibsizlar. Bugun men sizlar bilan 10 yilga yoshartiradigan, yuzlarimizni taranglashtiradigan hamda ajinlarni ketkizishga yordam beradigan ajoyib bir maska retsepti bilan bo'lishmoqchiman. Boshlashimizdan oldin podpisatsiya tugmasini bosib, kanalimga albatta obuna bo'lib oling. Videoni oxirgacha ko'rib, o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Sizni fikrlaringiz men uchun juda ham muhim. Birinchi bu maskamizga o'rtacha kattalikdagi kartoshka kerak bo'ladi. Juda ham kichkina bo'lmasin, chunki qirg'ichdan chiqarib, suvini chiqarib olishimiz kerak. Birinchi kartoshkamizni yaxshilab archib, tozalab olamiz. Mana kartoshkamizni archib, yaxshilab tozalab oldik, yuvib oldik. Endi tyorkamizni kichkina tishidan kartoshkamizni chiqarib olamiz. Kartoshkani yuzimizga foydasi, yuzimizdagi dog'larni rangini ochartiradi, hatto ugrilarga ham foyda beradi, hamda yuzimizni oqartirishga yordam beradi. Mana kartoshkamizni tyorkadan chiqarib oldik. Shuncha massa bo'ldi bizda. Endi bizga kichkina idishcha kerak bo'ladi. Shu kichkina idishchaga biz kartoshkani siqib suvini chiqarib olamiz. Xohlagan tarzingizda chiqarishingiz mumkin. Menga qo'limda qulay bo'lgani uchun qo'limda siqib suvini chiqarib olaman. Shu tarzda hamma kartoshkalarni siqib suvini chiqarib olamiz. Keyingi mahsulotimiz bu sut. Men 2%li sutdan foydalandim. Xohlagan foizli sutdan ishlatishingiz mumkin. Bizga 3 qoshiq sut kerak bo'ladi. Aralashtirib olamiz. Sut mahsuloti juda ham foydali, vitaminlarga boy. U yuzimizni namlantirishga yordam beradi. Keyingi mahsulotimiz bu risovaya muka, ya'ni guruch uni. Bizga bu undan 1 osh qoshiqda to'li kerak bo'ladi. 1 osh qoshiq to'ldirib, aralashmamizga solamiz. Bir xil massaga kelguncha yaxshilab aralashtirib olamiz. Guruch uni maskamizni asosiy masalligi desek bo'ladi. U tabiiy botoks vazifasini o'taydi. Osilib qolgan terini taranglashtiradi. Yaxshilab aralashtirganimizdan keyin maskamiz shunaqa krem holatiga keladi. Qirg'ichdan qolgan kartoshkamizni yuzimizga qo'yib chiqamiz. Men hozir sizlarga qo'limda ko'rsatib beraman. Kartoshka yuzimizni terisini namlantirib, krem surishga, yuzimizni terisini tayyor holatga keltirishga yordam beradi. Shu holatda kartoshkani yuzimizga qo'yib chiqamiz va 10 daqiqa ushlab turamiz. 10 daqiqadan so'ng uqalash yordamida kartoshkalarni tushirib tashlaymiz hamda yuzimizni yuvib, tozalab olamiz. Terimiz namlandi, endi yuzimizga maskani surib chiqamiz. Men bu holatni ham qo'limda ko'rsatib beraman.
Shu holatda maskani yuzimizda 20 daqiqa ushlab turamiz. Qolgan massani plastmassa idishga yoki krem idishga solib qo'yishingiz mumkin, lekin albatta qopqog'i yopiq holatda bo'lishi kerak, salqin quruq joyda saqlashingiz mumkin. Bugungi retseptimiz shundan iborat edi. Albatta kanalimga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.